Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Sizlarga Samarqand moshina bozoridan Cobalt narxlarini ko'rsatib boraman. Arzonga, variantga, har xillardan bo'ladi. Videoni albatta oxirigacha ko'ring, har xillardan bo'ladi. Agar siz obuna bo'lmagan bo'lsangiz, pastda подписаться tugmachasini bossangiz, bizdan chiqayotgan videoni birinchilardan bo'lib ko'rsangiz bo'ladi. Yuqorida Instagram kanalimiz bor, ularga ham kirsangiz, har xil videolar qo'yib boramiz. Sizga yaxshi kayfiyat tilagan holda biz videoligimizni boshladik. Bilan sizlar uchun zo'rdan topib qo'yapman. Yili 2020, chok rangda. Краска si tozasidan. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. To'rtta eshik, крыло, bagaj, шумка qilingan. Глянцевый стойка larda. Salon ishlariga e'tibor bering. Salon ishlari ham yaxshi holatda turibdi. Порог полик lari evakor tashlab qo'yilgan. Пробег atdagidan 100 tagina yurgan. Avtomat коробка. Orqadan ko'rinishlari. To'rtinchi поколение propan, tabletka gaz bor ekan. Moshin Samarqand shahar moshina ekan. Orqalarini ham bitta ko'rsatib boraman. Mana, orqalari ham kattagina, запаска balon bor, joyida turibdi. Orqalari tabletka gaz turibdi. Akamiz bu Cobaltni 9300 debdilar, sizlar uchun savdolashib 9000 ga berar ekanlar, faqat narxga. Faqat oluvchilar telefon qilsin. Variant выкуп, barter yo'q, faqat narxga debdilar. Генералка, финералка berar ekanlar. Aka, telefon nomerini ayting, aka. 90lik. 90lik. 602. 602. 30 30. 30 30, telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Sizlardan ko'rsatib boraman. Yili 2024. Hozir motor ходовой larni ko'rsatib boraman. Motor ходовой lari zo'r, mashina benzinda ekan. Motor ходовой larda hech qanday ish yo'q ekan. Rangi мокрый. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Hozir salon ishlarini ko'rsataman. Salon ishlari ham yaxshi holatda turibdi. Yurgan пробег i 9,5 yurgan ekan. Avtomashina avtomatda, orqadan ko'rinishlari. Hozir orqalarni ham ko'rsataman. Orqalari ham yaxshi holatda ekan. Запаска balon joyida turibdi, tushmagan ekan. Holatchasi tiniq ekan. Akamiz bu Cobaltni 11,5 debdilar. Sam avto brendidan chiqsangiz aka, 11 200 ga berib yuboraman, faqat narxga debdilar. Telefon nomeri, aka? 93lik. 93lik. 666. 666. 76 08. 76 08. Variant выкуп, barterga bormi? Kredit bor, aka, barter bor, aka. Yetmay qolgan 1-2 oyga nasiya qilib tura olamiz, aka, yetmay. Генералка berasizmi? Генерал ni ham beramiz. Xo'sh. Telefon nomer. Telefon nomer 93lik 666 76 08. Telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Qo'yamiz. Hozir motor ходовой larni ko'rsatib boraman. Motor ходовой lari zo'r holatda ekan. Uchinchi поколение propan, tabletka gaz o'rnatilgan. Motor ходовой larda hech qanday ishi yo'q ekan. Краска si toza ekan. Любой usta bilan kelib tekshirib olsangiz bo'lar ekan. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Hozir salon ishlarini ko'rsatib boraman. Тонировка si bor ekan. Salon ishlariga bitta e'tibor bering. Salon ishlari ham yaxshi holatda turibdi. Полик lar evakor tashlab qo'yilgan, yurgan пробег i 40 ta yurgan. Monitorlar o'rnatilgan, mashina avtomatda, orqadan ko'rinishlari. Mashina qayerda mashina, aka? Mashina Payariq mashina ekan. Xo'sh. Merx stoplar o'rnatilgan. Orqalari tabletkaga turibdi. Bironta zanglagan joyi yo'q ekan. Mana, bemalol ko'rib olsangiz bo'lar ekan. Toza holatda turibdi, yaxshi holatda ekan. Xo'sh. Aka, qancha so'rayapsiz, aka? Buni 10 500 so'rayapmiz, ozgina kam. 10 500 so'rabdilar. Ana, ozroq savdosi bor. Sam avto brendidan chiqsa, chiroyli qilib berar ekanlar. Telefon nomer? 94lik. 94lik. 473. 473. 47 90. 47 90. Генералка berasizmi? Amallaymiz. Xo'sh. Telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Cobaltlarni sizlar uchun zo'rdan topib qo'yapman, narxi arzonidan. Agar videomiz yoqqan bo'lsa, bitta obuna bo'lish esdan chiqarmang. Oldlariga e'tibor bering, oldlari R5 облицовка qilingan. Hozir motor ходовой larni ko'rsatib boraman. Motor ходовой lari zo'r ekan. 4 поколение metan gaz o'rnatilgan. Motor ходовой larda hech qanday ish yo'q, moy qo'ymar ekan. Hali kalit tegmagan ekan. Yili 2015. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Тонировка si bor ekan. Mashina круговой шумка qilingan ekan. Salon ishlariga e'tibor bering. Salon ishlari ham yaxshi holatda. Полик evakor tashlab qo'yilgan. Yurgan пробег i 3 круг dan 3 круг 100 yurgan ekan. Audio sistema, mashina avto mexanikada, orqadan ko'rinishlari. 3 круг dan salgina o'tgan ekan пробег i. Orqadan ham ko'rinishlarini ko'rsatib boraman. Orqalari ham yaxshi holatda turgan ekan. Aka, bitta bagaj ochib yuborasizmi? Merstoplar o'rnatilgan. Mashina qayerda mashina aka? Mashina qayerda mashina? Kattaqo'rg'on. Mashina Kattaqo'rg'on mashina ekan. Xo'sh. Pulti bor, pulti bor, o'g'ilcha. Xo'sh. Metan turibdi. Metan nechalikdan turibdi aka? Zapaska bo'lgan joyda bor. Metan nechalikdan? 90 talik. Metan 90 talikdan o'rnatilgan. Xo'sh, qayerlarda kraskasi? Necha foiz bor aka kraskasi? 25% kirasi. 25% kraskasi bor, pitnosi bor ekan. Xo'sh, akamiz bu Cobaltni 7000 deyaptilar. Oluvchilar bo'lsa faqat narxga 6,5 qilib beraman deb aytyaptilar, faqat narxga deyaptilar. Aka, generalga berasizmi? Generalga ham operator hamma dokumentlar. Xo'sh, aka. Telefon nomer 95lik 95lik 017 017 76 80 76 80. 80 telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Sizdan ko'rsatib boraman yili 2019. Hozir motor hadovoylarni ko'rsatib boraman. Motorlari yaxshi holatda ekan. 4-pokoleniya propan tabletka gaz o'rnatilgan. Motor hadovoylarida hech qanday ishi yo'q ekan. Faralarga e'tibor bering, faralar led qilingan. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Tonirovkasi bor ekan. Salon ishlariga e'tibor bering. Salon ishlari ham yaxshi holatda ekan. Poliga evakuatsiya tashlab qo'yilgan, yurgan probegi 286 ta yurgan. Audio sistema mashina mexanikada, orqadan ko'rinishlari. Xo'sh, aka mashina qayerda mashina aka? Mashina qayerda mashina? Mashina Urgut mashina ekan. Orqalarini ham qarang. Orqalarida propan gaz turibdi. Zapaska balon berar ekanlar. Aka, qayerlarda kraskasi bor aka? Mana shu kriloda kraskasi bor ekan, mana shu yerida. Xo'sh, udar bu udar bo'lmagan, ichiga o'tmagan. Xo'sh, aka. Akamiz bu Cobaltni 9000 deyaptilar. Sizlar uchun savdolashib 8,5 qilib qo'yapman. Yana ozroq savdosi ham bor ekan, Samavto brendidan chiqsangiz agar. Variant Vikubatorga bormi? Xo'sh, telefon nomer 93lik 93lik 337 337 94 17. 94 17 telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Dan ko'rsatib boraman. Yili 2025. Texpasport ham kuzov ham 2025 ekan. Faralarga e'tibor bering, faralar led qilingan, kraskasi tozasini topib qo'yapman. Hozir motor hadovoylarini ko'rsatib boraman. Motor hadovoylari zo'r ekan, motor hadovoylarida hech qanday ishi yo'q ekan. Metan 90 talikdan o'rnatilgan. Yon tomondan ko'rinishlari. Balonlar 4 ta yumshoq balon o'rnatilgan archa balonlardan. Zavodga detallar turibdi. Tonirovkasi bor ekan, yon krugovoy. Shumka qilingan ekan krugovoy, tonirovkasi bor. Salon ishlariga bitta e'tibor bering. Salon ishlari ham yaxshi holatda turibdi. Man polik evakor tashlab qo'yilgan. Multirul qilingan, yurgan probegi 19500 yurgan. Mashina avtomatda, audio sistema, orqadan ko'rinishlari. Hozir orqalari ham ko'rsatgan, orqalari ham yaxshi holatda ekan. Aka, bitta bagaj ochib yuborasizmi aka? Mashina qayerda mashina aka? Mashina Samarqand shahar mashina ekan. Orqalari ham zapaska balon tushmagan, taglari zanglamagan, hech qanday zanglagan, panglagan joylari yo'q ekan. Yaxshi holatda turibdi. Akamiz bu Cobaltni necha pul deyapsiz aka? 12100. 12100 deyaptilar. Yana ozroq savdosi bilan Samavto brendidan chiqsa agar chiroyli narxda qilib berar ekanlar. Kraskasi 100% javob deydi. Kelib tekshirib olsalaringiz bo'lar ekan. Xo'sh, telefon nomer 93lik 93lik 230 230 72 88. 72 88 telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Ulardan ko'rsatib boraman. Yili 2022. Hozir motor hadovoylarini ko'rsatib boraman. Motor hadovoylari zo'r ekan, hech qanday ishi yo'q ekan. 4-pokoleniya metan gaz o'rnatilgan. 4-pokoleniya propan tabletka gaz o'rnatilgan. Motor hadovoylarida hech qanday ishi yo'q, moy poy yemar ekan. Labovoyga e'tibor bering, labovoy gerb qilingan. Balonlar yaxshisidan o'rnatilgan, taqilgan. Balonlar yaxshi holatda turibdi. Yaxshi disklar taqilgan. Tonirovkasi bor ekan. Salon ishlarini ko'rsatib boraman. Salon ishlari ham yaxshi holatda turgan ekan. Evakor polilar tashlab qo'yilgan. Chiqonlari bor. Yurgan probegi 110 mingta yurgan ekan. Tesla monitor yaxshidan o'rnatilgan, ammo shuni avtomatda Orqadan ko'rinishlari. Xo'sh. Aka, mashina qayerda mashina aka? Mashina Pastdarg'om mashina ekan. Orqalari kattagina, bahaybatgina bagaj turibdi, propan tabletkasi turibdi. Usta bilan kelib tekshirtirib olsangiz bo'lar ekan. Xo'sh aka, qancha so'rayapsiz aka? 9800. 9800. Ham avto brenddan chiqsa necha pul qilib berasiz? 9,5 qilib berasizmi aka? Narxga bo'lsa aka. Kesin gaplashamiz. Xo'sh, telefon nomeri aka? 91lik 91lik 555 555 66 90. 66 90 telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Bundan ko'rsatib boraman. Yili 2024, texpasportning kuzovi ham 2024 ekan. 4-pokoleniya propan tabletka gaz o'rnatilgan. Balon holatlari yaxshi holatda turibdi. Tonirovkasi bor ekan. Salon ishlarini ko'rsatib boraman. Salon ishlari ham yaxshi holatda turibdi. Chiholi bor. Polik bor, evakor tashlab qo'yilgan. Yurgan probegi 61 ta yurgan ekan, hali uzun yurgan probegi. Mashina avtomatda, audio sistema, orqadan ko'rinishlari. Orqalarini ko'rsatib boraman. Orqalari yaxshi holatda turibdi. Hech qanday qirilgan, sirilgan joylari yo'q. Toza holatda ekan, yaxshi holat saqlangan ekan. Propan tabletkasi turibdi. Akamiz bu Cobaltni 11 000 debdilar, yana sunnatiga ozroq o'tib beraman deb aytyaptilar. Kraskasi 100% toza, bu usta bilan kelib tekshirtirib olsa bo'ladi deb aytyaptilar. Aka, variant Viku barterga bormi? Barter bor aka, kredit imkoni bor. Xo'sh, generalga ham berasizmi? Bor generallik. Xo'sh. Telefon nomer 50lik 50lik 706 706 59 12. 59 12 telefon qilib aloqaga chiqasizlar. Ulardan ko'rsatib boraman. Yili 2021, texpasport ham kuzov ham 2021 ekan. Hozir motor hadovlarini ko'rsatib boraman. Motor hadovlari yaxshi ekan, moy poy yemar ekan. Delkor akkumulyatorlarda metanin 90 taligidan o'rnatilgan. Yon tomondan ko'rishlari, balonlari yaxshi holatda turibdi. Hozir salon ishlarini ko'rsatib boraman. Tonirovkasi bor ekan. Salon ishlari, polik, chihol, yurgan probegi 78 ta yurgan ekan, halol o'zi yurgan probegi. Mashina avtomatda, audio sistema, orqadan ko'rinishlari. Kraskasi mana shu yerda ozroqgina pitnochasi bor ekan, lekin ichiga o'tmagan, udar-pudar bo'lmagan ekan. Metan gaz turibdi. Aka, tak bagajni ochib yuborasizmi aka? Bagajni ochib tog'a. Ha, aka. Orqalari zapaska balon joyida turibdi. Nal stoplar o'rnatilgan. Akamiz bu Cobaltni 10 ming debdilar, yana sizlar uchun savdolashib tortishib 9,5 ga berib yuboraman deb aytyaptilar, faqat narxga deb aytyaptilar. Variant Vuku Batterga bormi aka? Telefon nomer 93lik 156 66 76 telefon qilib aloqaga chiqasiz.